Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hamma-hammaga salomatmisizlar. Odilxon Kamalov sportga qiziqishi qanday boshlangan va umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda jangdan so'ng tashlayman degan xabarlaringiz ham tarqaldi. Bunga qanday qarashimiz kerak? Qaysi biriga birinchi javob bering? Qiziqishingizni ayta qoling birinchi. Qiziqish Conor McGregorni janglarini ko'rib, UFC'de janglarini ko'rib qiziqqanman. Oldin bizi misol uchun deyarli 95% odamlar MMA degan tushunchani bilmasdi. 2018-2019 yilgacha. Setka jangi xalq tilida setkani ichiga chiqibdi, u bo'y bis pravilda urushar ekan degan tushuncha bo'lardi. Men o'zim ham nomini bilmaganman, lekin kanal bo'lib qolganda Izzatulla Sharipov degan namanganlik inson bor, Qirg'izistonga bolalarni bo'yga olib borardi. Men shu insonga rosa yozardim. Mani ham bitta imkoniyat bering, bir marta olib chiqing, 17-18 yosh paytlarimda. Rosa yozardim, keyin bo'pti jang bor, ketdik degan. Endi u paytda hozirgi daqiqa raqibni darajasini ko'rib, yuqori darajaga ozgina tayyorlanish kerak degan tushunchalar bo'lmagan. Chiqib ketaverganmiz, jang bo'lsa bo'ldi deb. 6-0 rekordga ega bo'lgan yigit bilan chiqqanmiz. Biz jangdan keyin bilganmiz narsa. Yigit lekin izdvatsiya deydi qaysidir ma'noda. Shunaqa qilib ishlayotgan joyda 40 sekund ichida juda chuqur nokautga uchratganmiz. O'sha juda Telegram kanallarida aylanib ketib mavzu bo'lib, keyin qiziqib ketganmiz shu sportga. Ungacha turon yakka kurashi bo'lgan. Hobby uchun, qiziqish uchun shug'ullanib yurganmiz. O'zi necha yoshdan boshlagansiz sportni? Sportni deylik, oldin futbolist bo'lganman. Futbol o'ynardim. Asosiy o'yinlarda, katta o'yinlarda darvozabon bo'lardim. Kichkina o'yinlarda, deylik, misol uchun tuman birinchiliklar, viloyat turnirlarida hujumda o'ynardik. Keyin mahallamizga shu sport turi kelgan 14-15 yoshlarimizda turon yakka kurash. Keyin shug'ullanib boshlaganmiz, yoqib qolganmiz. Nima sababdan endi sportni tashlamoqchisiz? Shunga to'xtalib o'tsangiz. Xafa bo'lmang-u, bu narsani sababini oktagonga chiqqanda mikrofonda aytmoqchiman. Hozir aytib qo'yadigan bo'lsam, ozgina bo'lmaydi. Qo'shimcha sabablarga keladigan bo'lsak, endi sog'lom birinchi o'rinda ota-onamizga kerak, yaqinlarimizga kerak. Endi yaxshi niyatlar qilganmiz. Oila qurib, qandaydir bir cheka-cheka joyda bir chiroyli hayot kechirishni xohlayman. U hadeb odamlarni ko'z o'ngida bo'laverish, e'tibor markazida bo'laverish odamni tinkasini quritib qo'yar ekan, to'g'risi. Bu bilan men juda ham bir qanaqadir uruvenga chiqdim demoqchi emasman. Qandaydir shunaqa vaziyat bo'lar ekan, odam faqat halovatni istar ekan. U bu narsa ham 1 yil, 2 yildan keyin menimcha hozirgi ijtimoiy tarmoqda kuniga yangi yulduzlar, yangi qahramonlar chiqadi. Menimcha 1 yil, 2 yildan keyin hech kim eslamasa kerak deb o'ylayman, faqat ota-onamizga kerak bizning sog'lig'imiz ham, bizning kelajagimiz ham. Hozirgi kunda Odilxon Kamalov qanchalik munosib farzand bo'la olyapti ota-onasiga? Endi bu savolga ota-onamdan javob so'rab ko'rasizlar. Imkon qadar harakat qilyapmiz ota-onamizni rozi qilishga. Bittagina orzuim qoldi, bu yil xudo xohlasa umra safarlariga jo'natish. O'zi qishda jo'natmoqchi edim, qishda endi aeroportlar, biz o'zimiz ko'p chetga chiqamiz-ku, aeroportlar sovuq, tashqarida kutib olishlar, o'tib borishlar, o'shaning uchun bahorda o'tkazib olib, sekin yozga kirayotgan mahal jo'natish niyat qildik. Endi avvalo yaxshi niyat. Balki mana shu jangimdan keyin jo'natarman. O'zim ham borib kelarman. Yaxshi niyat. Odilxon Kamalov o'zi mana shu janglarga kuchni qayerdan oladi? Umuman olganda qaysidir ma'noda mag'lub ham bo'lasiz, qaysidir jangda g'alaba ham qozonasiz. Mag'lub bo'lganingizdan keyin qandaydir sportga bo'lgan qiziqish, ishtiyoq so'nib qolmaydimi? Shu paytda kuchni, ruhiyatni qanday? Bitta sirni ochaman sizlarga. Har kuni ertalab chiqishimdan oldin onam duo qiladi. Har kuni. Bir marta onamning duosini olmasdan shoshilib chiqib ketib qolganman. O'sha kuni avariya bo'lganman. Muzlama yo'lda 50-60 tezlikda mashinani burganman. Muvozanatni yo'qotgan, o'zimga yaqinroq bo'lgan betonda borib urganman. U beton pastga anhorga qulagan, zarb bilan biz orqaga qaytganmiz. Doim hali ham rasragan. Bir marta onam duosini olmasdan chiqqanmiz, shunaqa holat bo'lgan. Lekin xudoga shukr, ko'p holatlarda muammoli vaziyatlarda odam o'ziga bilinadi qandaydir
Xudoyim asr etgandi. Ota-onam yaxshilab duosini olib i faqatgina Xudoyim ham harakat qilganga beradi. Mehnat qilib sababini qilsak g'alaba qozonishga ishonamiz xolos. Odilxon, hayotda eng yaqin do'stingiz kim? Bormi do'stlaringiz? Do'stingiz? Do'stlarim bor, Xudoga shukr, biz 7 ta o'rtoqmiz. Yaqin do'stlar. Misol uchun sinmasimam aytaman, Muzaffar, Ahzam, Hamid, Murod, Oroz, men yaqin do'stlar Diyorbek, boya aytdim-ku 4-talik sizga. 7-ta do'stimiz, bir-birimiz bilan oqibatimiz juda zo'r. Bir-birimizga yetmagan vaziyatlarda davay davay deb yig'ishib, mana shunaqa yaqin do'stlar. Men janglarimni ham, raqib tanlashlarda ham, misol uchun o'rtoqlarim bilan maslahatlashib, juda ham futbolist o'rtog'im bor bitta, Ahzam degan. Butun oktagon ligani, o'sha men jang qiladigan ligani jangchilarini juda kuzatadi, juda mazza qilib ko'radi. Men tanimagan, bilmagan odamlar ham ism familiyasini ham, hozirgi darajasini ham aytib beradi. Bir so'z bilan aytganda, menejer ham murabbiyga yaqin. Do'st deganlar menimcha shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Biror marta pand yemaganmisiz do'stdan? Pand ish. Endi biz bolalikdan katta bo'lganmiz-da. Endi har xil vaziyatlar bo'ladi, misol uchun tug'ilgan kunga chaqirsa kelmay qolsa, biror bir hasharga chaqirsa kelmay qolsa, shunaqa vaziyatlar bo'lishi mumkin. Pantish deyilmaydi-da, bu o'rtoqchilikda, do'stchilikda bo'ladi. U pantish bilmadim, unaqa narsa bo'lmagan. Bo'lmasin ham. Hech birimizda bo'lmasin. Demak, do'stlikka qattiq ishonar ekansiz. Endi ayrimlar bor, yo, do'stim yo, men o'zimga hech kimni yaqinlashtirmayman, ota-onamdan bo'lak degan. Endi u odamlar, menimcha ruhiy tushkunlikka tushib qolgan odamlar. Yaqin do'stlar mana shu bolalikdan birga katta bo'lgan, sen hech nimang yo'q paytida ham birga bo'lgan o'rtoqlar, ular haqiqiy do'stlar. Nu tanishganingizga misol uchun ozgina vaqt bo'lib, u bilan sirlashib, kimgadir siringizni aytadigan bo'lsangiz, 90%iga qizig'i yo'q, 10% ustingizdan kuladi. O'shaning uchun sir boy berish kerak emas hech kimga. Qo'pol qilib aytsa jinnini yoqib, ha, shunaqami deb yurish kerak odam yo'lida. Biroq bilan ishi ham bo'lib, misol uchun bu gapni nimaga aytayapman? Haligi kommentariyaga kiradi-yu. Kerak bo'lsa qo'pol qilib aytsa, ota-onasidan 15 ming paynetga pulni so'rab olib, iltimos qilib oladi deganlar. O'shanaqa o'rni yo'qlar haqida gap ketdi. Birovda hayoti bilan uni kiygan kiyimini kiyib ko'rmagan bo'lsang, uni boshidan o'tkazgan narsalarni bilmagan bo'lsang, o'zingcha fikr bildirib, fikr bildirishga hamma haqli, lekin haqoratli so'zlar bilan emas. Kommentariyadan so'z ochdingiz. Sizga muxlislaringiz orasida ko'proq muxlislik qilmaydiganlarni uchratishimiz mumkin-da, ya'ni negativlar ko'p. O'zi bu qanaqa jang qiladi, nimadir, nimadir deb negativ gaplar ko'p yoziladi. Bularga qanday qaraysiz? To'g'ri qabul qilaman. Sababi endi sportchi desa, hammamiz og'ir, bosiq, seriozli odamlar uchunamiz. Nu MMA sport turida promotor birinchi o'rinda rol o'ynaydi deb o'ylayman. Chunki har qanday promotionga, daj o'sha UFC ga ham Nursulton Ro'zboyev ham aytib o'tdi. Fan bazasi, muxlislari, kuzatuvchilari ko'p. Shoularni chiroyli qiladigan sportchilarni qabul qilishadi. Mana misol uchun bu narsa bizga O'zbekistonga yangilik bo'ldi. MMA ga ruxsat qachon berildi? O'sha 2019-yil, 2020-yil. Biz birinchi shouni qilib boshladik. Ha, desa, shou desa, Odilxon deb biladi misol uchun. Bunga hamma har xil qaraydi. Kimdir sportsmen seriozli bo'lish kerak, seriozli chiqib borib. Xo'p, seriozli MMA jangchisi bo'ldim deylik. Seriozni chiqib borib turib $400 qo'shib kelganim yaxshimi yoki qandaydir shou qilib, raqibim bilan trishtuk qilib, intriga qilib, ikki davlat muxlislarini qiziqishini oshirib, misol uchun $10,000 olganim yaxshimi? Menimcha bu xuddi qanaqa tushuntirsam ekan, O'zbekistonga yangilik. Shuning uchun negativlar ko'p. Bu birinchi masala, birinchi sabab. Ikkinchisi esa men raqiblarim hammasi o'zini davlatini mashhurlari, o'zini davlatini zvezdalari, mega zvezdalari. Kamil Karate Tojikistonda yil blogeri, yil sportchisi bo'ldi. Juda ham auditoriyasi katta. Erkin Bulan Toktar Gollivudda
rol o'ynayapti. Ham sportchi, professional sportchi, mendan darajasi yuqori sportchi. Ham dunyo darajasidagi aktyor. Ularni muxlislari menga negativ yozishi tabiiydi. Oddiy qaraymiz bu narsaga. Endi siqilib, bo'lmasa ekan demaymiz-ku. Siz mana sizning-chi O'zbekistonda UFC'de jang qiladigan eng kuchli sportchi? Hamma sportchilarimiz UFC'ga oddiy sportchi chiqmaydi. Endi bu birinchi daraja, bu ikkinchi daraja ham deya olmayman, chunki hammasi bilan Nursulton Ro'ziboyev bilan ham sobiq UFC jangchisi Zarruh Adashev bilan ham Mahmud Murodov bilan ham hammasi bilan yaxshimiz. Endi bu narsani darajaga qo'ya olmayman to'g'risi. Mahmud Murodov ligasida ko'rinasizmi? Martda bo'lib o'tadigan. Martda ko'rinish berasizmi? Yo'q, Mahmud Murodov ligasida urushmasam kerak. Birinchidan, ular beradigan gonorarga riskovat qilib urushishga ham arzimaydi. Sababi Oktagon ligada liga bo'yicha menimcha eng yaxshi gonorar oladigan men bo'lsam kerak deb o'ylayman. Endi birinchi o'rinda misol uchun jismoniy tayyorgarlik, trenirovka jarayoniga ketadigan vaqtingiz ishlay olmaysiz siz bu yerda. Boshqa ishlaringizni qila olmaysiz. Faqat shug'ullanishingiz kerak. O'sha jarayonda keladigan pul, trenirovka, pitaniyalarga, misol uchun o'sha vitaminlarga ketadigan pullar bor, zal mashg'ulotlariga ketadigan, sog'lig'ingizga misol uchun nimadir bo'lgan vaziyatda unga ketadigan summa bor, qoplamaydi. To'g'risi, ular taklif qilgan, Murodov ligasi taklif qilgan gonorarni men endi ayta olmayman, summalarda men undan ko'ra Oktagon ligada 10 barobar ko'proq olaman. Endi hamma narsa to'g'ri pul bilan o'lchanmaydi, lekin meni Oktagon ligiga tortgan, meni men bo'lishimga sababchi bo'lgan, ism familiyam chiqishiga sababchi bo'lgan insonlar bor. O'shaning uchun ham misol uchun Parviz Abdumavlonov, Dilshodbek Umirov, Dubaydagi yaqinimiz. Oktagon ligasi rahbariyati birdaniga ularni yuziga oyoq qo'yib keta olmasak kerak birinchidan. Ikkinchidan aytaveraman, bu narsa menga aloqasi yo'q bo'lgani uchun bukmekerskiy vaziyat bilan bog'liq taqiqlar bor O'zbekistonda. Shuning uchun ligalarimiz yuksalishiga biroz muammo bo'lyapti. Shuning uchun menimcha Murodov ligasi turnirlari ham bo'lishi bu yerga qiyin. Dangal aytib qo'ya qolay. Tushunarli. Siyosatga aralashib qo'ydigan nima deysizlar endi, to'g'ri tushunasizlar. Eng katta olgan gonoraringiz va qaysi jangdan? Eng katta olgan gonorarim misol uchun men unaqa juda katta darajada emas, O'rta Osiyo darajasida yaxshi. Misol uchun chempionlarimiz, Oktagon ligasi chempionlari 700 plus 700, 600 plus 600 dollar gonorar olayotganlar bor, lekin ularni oldida misol men ular darajasidagi jangchi bo'lmasam ham 2000 plus 2000, 1500 plus 1500, bu ligadan sof beriladigan gonorar. Undan tashqari homiylarimiz bor. Non kabob, endi ozgina reklama yapdim. Non kabob, yana yaqinlarimiz bor, sponsorlarimiz bizni reklama qilib boradigan brendlar borib qoladi, obetlanishga yetadi. Obetlanishingiz necha pul turadi? Shuni aytib oling. Qiziq-da, endi muxlislarga. Shunchaki joyi keldi, aytib kerak bo'lsa, misol uchun shakar choyga nonam botirib yeb ketaveramiz haligacha, endi qishloqda oddiy bolalarimiz. U kiyimim 4000 dollar oyoq buyumim. Ustimdagi 1.5 ming dollar deydigan vaziyatda emasmiz. Bizga yarashmaydi unaqa narsa. Kirib, Abu Sahidan ham kiyinib ketaveramiz. Tushunarli. Odilxon Kamalovni muxlislari, umuman olganda kuzatuvchilari kim deb bilish kerak? Bloger, sportchi yoki yaxshi bola deb bilsin. Ko'nglida kiri yo'q desin. Birovga g'iriyazligimiz yo'q, birovni ko'rolmayotgan tarafimiz yo'q. Misol uchun o'zim yoshimda endi hurmatsizlik bo'lmasin. Uy hayol misol uchun kreditga telefon olsam-da, keyin oyiga buncha to'lab yoki ikkita mol olamanda keyin to'rtta bo'la, kichkina narsani fikr qilmaylik, bir kattaroq planlar qilaylik, kattaroq riskovat, ya'ni biz tilda tavakkal deydi, kattaroq tavakkal qilaylik. Tavakkal qilishdan cho'chmash kerak. Yo baxtli bo'lasan, yo kuchli bo'lasan. Nima demoqchiman?
Allohga tavakkal qilish kerak deb o'ylayman. Ota-onaning duosini yaxshilab olish kerak. Men shunaqa bolalarni bilaman, zo'r pul topadi, lekin pulida umuman baraka yo'q. Chunki ota-onasini norozi qiladi, ota-onasi qattiq gapiradi. Hazza qilib hayot paytida endi bog'lab berib qo'ymagan, avvalo umrlari uzoq bo'lsin ota-onamizni duosini olish kerak, zo'r farzand bo'lishi kerak. Endi o'zlari biladi kim deb atashdi. Odilxon Kamalovni qachon to'yi bo'ladi? Umuman olganda yaxshi ko'rgan qizingiz bor? Endi bilmadim, xudo xolasa uydagilar variantlar ko'rsatishadi, uchrashuvga chiqib. Ona yoki ota yoki opacha, ikkita opacham shunaqa shustriydi. O'zlaricha kelin qidirishadi. Jang payti, jangga misol 1 oy 2 oy qolganda u narsa haqida umuman o'ylamayman. U fikr xayolga ham zarar, tanaga ham zarar kerak emas. O'zi joyi bor hamma narsaning. Endi bilmayman, ko'ramiz. Nasib bu yildir, keyingi yildir. Balki hadib uylanish temasini ochursa uydagilar Amerikaga qochib ketavorarman. Jang qilishgan. Ko'ramiz endi. Lekin ukam uylantirdik o'tgan yili. Ukam 2002-yil bundan 1 yosh kichkina. Endi mana shunaqa katta hayotga tayyor ekan, o'ziga ishongan ekan, oila qursin. Endi biz ruxsat berdik misol uchun. Moshimiz katta bo'lsa ham undan omadini bersin, baxtli bo'lsin, chiroyli yashashyapti. Endi duch kelgan endi qo'pol qilib aytsa, endi joyi keldi. Savol beringiz, javob beryapman. Menimcha to'g'ri kelgan odamga uylanib ketaverish bu sal noto'g'ri, chunki u qiz bola sizni uyingizga kelgandan keyin butun ota-onasini, qarindosh urug'ini, nomusini tikib siz uchun oilaga keladi. U misol uchun xarakteri o'ta og'ir bo'lgan vaziyatda ham yoki filatori juda ham qanaqa qaysar bo'lgan taqdirda ham siz u insonni yonida bo'lishingiz kerak har qanaqa vaziyatda. Arzimagan sabablar bilan oila buzib keta olmaysiz. Chunki siz uchun keldi u, butun hayotini tavakkal qildi. Agar oila o'xshamay qoladigan bo'lsa, yo uyiga qaytgandan keyin to'rt devor orasida siqilib qolib ketadi, butun hayoti barbod bo'lib, yoki boshqa variantlar ham bo'lib ketishi mumkin. Shunaqa qiyin vaziyatga tushmaslik uchun men o'zim lichni har qanaqa vaziyatda farzandlar yetim qolmasin yoki qanaqadir bir oila buzilmasin deb harakat qilaman. Rost shunga yarasha yigit bo'lganimdan keyin turmush o'rtoqni ham yaxshi tanlash kerak deb o'ylayman. Yaxshi turmush o'rtoq nasib qilsin. Endi esa janglaringizga kelamiz. Odilxon Kamalovning keyingi jangi sanasi ma'lummi? 9-mart Humo Arena Yerkibulan Toktar Odilxon Kamalov 2. Revanch bo'ladi. Bo'ladi demak. Bu jangga qanchalik tayyorsiz va mashg'ulotlar qay darajada ketyapti? Qisqa muddatda qabul qildik. O'sha jangni qabul qilish haqidagi tayyorlagan videoim, endi ko'rdingizmi yo'qmi bilmayman. 5-6 kunda ichida 1 milliondan oshib ketdi. Like'lari ham 100 mingdan oshib ketdi juda ham. Nima demoqchiman? Uni ham yaxshilab duosini olsam, to'g'ri, erki bilan o'sha aytgan gaplarimdan qisqacha aytaman. UFC bayeslari bilan, Qozog'istonlik UFC bayeslari bilan shug'ullansin. Pitaniyani, ximiyani zo'r qilsin, mayli. Bo'ybaslari ham, gavdalari ham katta bo'lsin. Lekin onamni duosini oldida hammasi bir tiyin. Nima deymiz? Mehnatda zo'r qilgan odam g'alabaga yaqinroq bo'ladi. Nechi foizda o'zingizga ishonyapsizki g'alabaga? Xudo xolasi 100% uverim bo'lganimiz uchun. Chiqyapmiz. Omadingiz bersin. Demak, o'zi hammasi qayerdan boshlangan Erki Bulan bilan mojarolar? Erki Bulan bilan mojarolar bizi yaqinimiz Dilshodbek Umerov Dubaydagi Ditto akamiz bilan jangi bo'lishi kerak edi ular, chunki ikkalasi ham medinni, ikkalasini ham podpischiklari juda ham ko'p. Jang qilishi kerak bo'lgan. Qanaqadir bir-biriga trishtoklar muammoga, mojaroga aylanib ketgani uchun mavzuga men qo'shilganman. Men sen bilan jang qilishni istayman. Podpischik kerakmi, promotor kerakmi? Mana bizda ham bor. U paytda TikTok ijtimoiy tarmog'iga qilgan jismoniy mashqlarimizni, sport bo'yicha o'zimni tahlillarim, fikrlarim qo'yib borardim. Keyin birdaniga mana shu jarayonga kirish boshlangan. Hali professional MMA jangchisi emasman. Mojarolar shundan boshlandi. Qarasam men unga qulay raqibman. Gavdam ham undan kichkina.
janglar ham o'tkazmaganman. Ular qo'pol qo'yatganda go'sh qo'yarmoqchi bo'lgan meni unga. Qarabsizki, Allohim o'zini chizib qo'ygan yo'li bor. Bu hozir ham qandaydir rejadagi gap, misol oktagonligi asosiy yulduzini, ya'ni Erkibulanni qaytarib olish niyatida, lekin sizlar rejalar oldida Allohim bitta buyurgani, Allohim bitta buyurganidan oldin sizlar rejalar hech narsa emas. Ditto to'g'risida gapirdingiz, sizni qanday akangiz va qanday tanishgansiz ular bilan? Yaqinimiz, zemlyak, onasi tufayli tanishganmiz. Onasi bilan opacham juda ham yaqin. Shu tufayli aka-uka bo'lganmiz. Adashmasam, orada ular bilan ham konfliktga kelib qoldingiz-a? Shu mavzuni qiling, davom etib ketaveraylik. Demak, javob berishni istamadingiz bu savolga. Inkor etamiz javob berishdi. Shu mavzuni o'zi ochilishini o'zi xato bo'lgan desa. Gapiradi. Revansh olishni istaydigan jangchingiz bormi? Yo'q. Yuragingizga tuyib qo'ygan albatta. Olaman sendan. Yurakka tugib qo'yish bizning tilda qasd deyiladi. Bizning tilda qasd olish pastlik deyiladi. Ha. G'olib bo'lgan bo'lsa, g'olib. O'sha vaqtda yaxshi shug'ullanmaganman yoki u kuchliroq bo'lgan. Bo'ldi, g'alaba qozondi. Men kimdir yutgan bo'lsam, bo'ldi, g'alaba qozondim, yutdim. U ortda qoldi. Erkibulan bilan revanshga keladigan bo'lsak, liga buni juda ham xohladi. Qolaversa, O'zbekistonda millionlab kuzatuvchilarni oldida bo'ladi bu jang. Qolaversa, azartni jangchiman. Qonga belani bushni yaxshi ko'raman. Mana shunaqa jang xohlayapman. O'tgan safar juda kuchli udarlar berib yiqita olmagan, qani bu safar ham urinib ko'radi. Nima bo'lar ekan? Tushunarli. Demak, to'xtar bilan jang oxirgisi dedingiz. Nima uchun Kamil Karate bilan revansh o'tkazmayapsiz? Kamil Karate qo'rqoq, ushmadi. Real ushmadi. Hali bu bo'yicha men oktagonda ham aytadigan gaplarim bor. Men aytdim, 87 qilaman yurishim. Sen uchun 70 kilogrammgacha tasha olaman. Shunda necha bo'ladi? 17 kilogram. 17 kilogram tashishga tayyorman. 70 kiloda urushaylik desam, yo'q, urushmayman dedi-da, lekin hozir fevralda urushadi, 16-fevral kuni. 70 kiloda urushyapti raqibi bilan. U kulgili narsa. Urushmadi, всё. Urushmagan ekan, raz endi video qiladimi, boshqa qiladimi, biz javob qaytarmaymiz. U bilan tema zakritda xohlamayman. Qaroringiz qat'iymi? Mana shu jangdan so'ng biz sizni qaytib oktagonda ko'rmaymizmi? Urushni istamayman. Rosa. Jang qilaverish u jonim ketadi. Qandaydir o'ziga yarasha sabablari bor. O'ziga yarasha sabablari bormi yoki ayrim qiyinchiliklarga dosh bera olmadingizmi? Yo'q, qiyinchilik. Endi sport. Endi biz har qanday jangchiga nisbatan Allohga tavakkal qilib chiqib ketaverganmiz. Tayyorgarliksiz ham chiqqan vaziyatlarimiz bo'lgan. Bu bo'yicha men video rolik tayyorlamoqchiman. Sabablari bo'yicha men hozir sabablarini ochib qo'yadigan bo'lsam, u video rolik o'xshamay qolishi mumkin. Xalq suygan, nomer 1 birinchi o'rinda turadigan aktyorlar bilan gaplashganman. Bir daqiqalik rolik tayyorlanadi. O'sha negativlar mavzusi, nega tark etish mavzusi, hammasi bo'yicha rolik tayyorlaymiz. Men o'shanda yetkazib beray, hozir gap bilan yetkazib bera olmayman ichimdagi gaplar. Demak, juda ham ko'p gaplar to'lib ketibdi ichingizga. Ya. Endi balki shunaqa yoshimizda hozir. Bilmasam, men jang qilish, urush, tevalash, urush. Undan ko'ra Xudoga shukr biznesimizni boshlayapmiz. Biznes taraflama, ijtimoiy tarmoqdagi faollik taraflama. Endi har xil vaziyatlar ko'p. Rizq Allohdan. Mana misol uchun kukit dunyodagi eng katta sutemizuvchi. Baliq bilan oziqlanadi, to'g'rimi? Ha. Kuniga 3,5 tonna baliq iste'mol qilar ekan. O'shani sutemizuvchini rizqini berib qo'ygan Allohim bizni kichkina oshqozonimizni to'ydirmaydimi? Shunaqa gaplar. Demak, Odilxonni biz so'nggi jangdan so'ng sportda emas, biznes sohasida ko'rar ekanmiz. Shunaqa bo'lsa. Yoki ijtimoiy tarmoqdagi o'sha faollik blogerlikda ko'ramiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Blogerlik taraflarini ham davom ettirish niyati yo'q, to'g'risi. Biznes taraflama olib ketamiz. Endi litso bor, tanish bilish bor, hozir mablag' bor.
biznesni boshlab olib, o'sha bo'yicha ketamiz. U qachongacha urushasiz? Bo'lsa 25, 30, 35, undan keyingi sog'liq, undan keyingi hayotchi. Mana misol uchun harbiylarimizga nisbatan hurmatsizlik bo'lmasin, vatan himoyachilarimizga hurmatim cheksiz. Jizzax oliy harbiy aviatsiya bilim yurti qoshida o'qiganman o'zim, harbiy maktabda. Armiyada ham xizmat qilganman. Lekin misol uchun xohlagan paytim sportdagi rezultatlarim bilan ham harbiy sohadagi eng yuqori cho'qqilarga chiqishim mumkin. Lekin men o'zimni dunyoyimda bulutlar orasida, osmonlarda uchib yurishni yaxshi ko'raman to'g'risi. Xohlagan paytim ota-onamning yonida bo'la olmasam, xohlagan paytim oilam bag'rida bo'la olmasam, bu hayot ozgina menga to'g'ri kelmaydi. Demak, mashg'ulotlar sababli ota-onangiz bilan yetarlicha vaqt ajratib o'tira olmaysiz. Shunaqa desa ham. Vaqt o'tkaza olmaysiz ular bilan. Odilxon Kamalov o'zi istagan cho'qqi va istagan manzili qayerda? Va qanchalik uzoq yoki hali yo'l ko'pmi yerga yetib borish uchun? Men hamma narsam bor, Xudoga shukr, Allohimga shukr deyman. Shu ota-onam yonida bo'lsam, shu bizni uy bilasizmi qanaqa? Mahalla deylik, qishloq deylik. O'shani oxirida, so'ngida uyimiz yonidan katta anhor o'tadi. Uyimiz maydoni katta, mevali daraxtlar juda ko'p. Anhorning u tarafi keng dalazor, yam-yashil, eng toza havo shu yerda. Yozgi kunlari xohlagan joyingizga bemalol ko'rpacha to'shab, bemalol ovqatlanib ketsiz bo'ladi. Mazza, haqiqiy o'sha dacha deymizmi yoki Shvetsariya deymizmi, hammasi o'sha meni uyimda, meni mahallamda. Menga boshqa nima kerak? Ota-onam yonimda. Misol uchun shaharga kelib yoki deylik boshqa davlatga ketib, chunki ijtimoiy tarmoq taraflarga tushadi-ku menga asosiy pullar. Mazza qilib o'zim yashasam bo'ladi, lekin halovat hammasi ota-ona bilan. Maqsadingiz nima 2024-yilda? O'z umuman olganda hayotdagi asosiy maqsadingiz nima? Hayotdagi asosiy maqsadim ota-onamni rozi qilish, haj safarlariga jo'natish, bu yil, bu yilgi rejalar, asosiy rejalar. Deylik, hozir martdagi jangdan o'tish, undan keyin ota-onamni umra haj safarlariga jo'natish. Hozir imkoniyatlar keng bo'yicha. Qolaversa hozirgi jentrani, malibuni, giling-magin qilish. Yaxshi niyatlar avvalo. Yaxshi bir biznesimni yo'nalishga yo'lga tushirib olish. Bu yildan niyatlarimiz katta. Biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz, siz ko'chalarda jang qilib, sparring qilib internetga joylamoqdasiz. Sizning janglaringiz, ya'ni bu qanchalik to'g'ri? Har bir inson bilan jang qilaversangiz, bu sportchi uchun to'g'rimi? Nima demoqchiligingiz uchun? U vaziyat qanaqa bo'ldi? Sen bilan jang qilmoqchiman dedi. Endi duch kelgan yozgan odam bilan endi katta ligalar hech qachon unga jang bermaydi. Aka dedim, mana shu tumanim, mana shu manzilim dedim. Ertasi kuniga kelibdi, telefon qilyapti. Yoniga borsam, nima jang, boksmi, sparingmi, nima xohlayapsan? Ko'chada ham urushmoqchiman. Qandaydir qisqa joyga chiqib ketdi, uni kichkina roliga. Sraz qo'lini tortdim, bukirib yubordi, baqirib yubordi. Endi o'zini xohishi bilan urushgan, o'zim xohishim bilan degan videolari ham boshqa bor. Yo qo'lini sindirib qo'ysak ham bizga minus ketardi. Yoki ko'chada o'sha yutib qo'yganimi videosi ham. Misol uchun yutib qo'ygan videosi chiqadigan bo'lsa, birinchidan PR deydi, ikkinchidan ichki ishlarga chaqiradi, muammo. Misol uchun u kichkinagina roliga chiqqan-ku. Ha desam, misol uchun klip syomkasidamiz, rolik olyapmiz deb bilamiz. Nu uni baqirgan ovozi yoki yutgan holatim u uni qo'ya olmaysiz. Uni qo'yib joylab bo'lmasdi. Bu voqeaga ham ancha bo'ldi to'g'risi. Lekin menga dars bo'lgan, hech qachon hech qanaqa vaziyatda menimcha ko'chada urush kerak emas deb o'ylayman. Bilasizmi? Xato bo'ladi-ku endi hammada. Ha, bo'ladi albatta. Onam bitta yaxshi gapi bor. Qo'pol bo'lmay qoldi. Endi kim qanaqa tushunsa tushunib oladi. Tunda yurgan narsa bosib oladi degan maqoli bor. Shunga o'xshagan endi hammada xato bo'ladi. Endi ko'zimiz ko'rmaydi u nima qayerdan yurayotganimiz boshqa. Shunga o'xshab endi xatolar hammada bo'ladi. Kechagi xatolarni qilmaganimizda bugun bu yo'lda bo'lmasdi, misol.
shunaqa gaplar. Albatta, har bir inson xato qiladi va saboq chiqarib oladi o'zbek tilida. Saboq chiqaradi. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonda eng kuchli MMA jamoasi? Fight Baza. Fight Baza. Fight Baza. Nimaga asoslanib aytayapsiz? Dmitriy Xudzikov degan murabbiysi bor. Misol uchun faktlar ham keltiradi. Fight Baza'da nechta chempion bor? Men bilganlarim hali. Azamat Nutfullayev Open FC chempioni, Doston Bozorov Octagon Liga chempioni, Muhammadjon Qurbonov Octagon Liga chempioni, Islam Baltayev Octagon Liga chempioni. Qolaversa men ular bilan mashg'ulot olib borganman. Insoniylik jihatdan ham, mashg'ulot jihatdan ham hamma taraflama haqiqiy jamoa. Kichkinadan kattasigacha chiroyli, hurmatli, o'zaro hamma bir-biri bilan aka-ukaday. Vitaminizatsiya bilan ishlash, sportchini birinchi o'rinda ishlaydigan kerak bo'lgan narsa MMA sportchisiga vitaminizatsiya, to'g'ri qilinadigan vitaminizatsiya. Siz ko'zingiz tushdimi yo'qmi? Oxirgi Octagon Liga turnirlarida bitta sportchi aytdi, "Menga vitaminlar oz bo'ldi, menga sponsor kerak, ko'mak kerak" dedi-ku. O'shandan ham bilish mumkin sportchiga qanchalik vitaminizatsiya to'g'ri qilinishi kerakligi. Xuddi shunday har qanday o'sha yuklamalar berib borish sportchiga birinchi o'rinda deb hisoblayman. Hozir bu gapingiz bilan shunda faqatgina Fight Baza'da vitaminizatsiya yoki yaxshi qaraladi deb. Vitaminizatsiya taraflama ko'rmaganman u yoqda, lekin murabbiysi juda kuchli, juda professional jangchilar bilan ishlaydi. Ham jamoa ham bir sparring darajasi ham faqat texnika uchun, kuch uchun, mahorat uchun ishlanadi. Mazza juda ham. Men birinchi o'rinda, men ko'p joylarda ko'rdim. Misol uchun bolalikda musobaqalarda yurgan bo'lsak, chiqqan bo'lsak, har xil zallarda ko'rdik, har xil jamoalarga, har xil joylarga borib mashg'ulot olib bordik. Hammasiga. Lekin Fight Baza'da yo'q. Qarang, murabbiylarni solishtirganda Jasur Alijanovmi yoki Dmitriy? Qaysi birini? Kuchli deb bilasiz? Men avvalo kuzatuvchiman. Men shunchaki o'zimni shaxsiy fikrimni bildiraman. Kimlardir misol uchun o'zbek xalqi ko'proq Jasur Alijanovni biladi. Chunki Dmitriy Xudzikov deylik O'zbekistonga yangilikdagi inson, juda u darajada ijtimoiy tarmoqlarni ham rivojlantirmagan, lekin mana chiqqan chempionlarning hisobiga qanaqa tushuntirsam ekan. Ularning natijasi yuqoriroq deb hisoblayman. Men kimidir qaysidir darajaga qo'ymoqchi emasman. Mana shu savolni bilib turib, joski temalarga kirishim mumkin edi, lekin hammamiz o'zimiz yo'limizda yurganimiz yaxshi. Qanaqadir bir intrigalarga sabab bo'ldi. Mana hozirgi bu gaplarimdan keyin ikkita tarafni bir-biriga jamoa, ikkita tarafni qandaydir bir-biriga qayrab qo'ygandek vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Tem bo'lib bizi o'zbek xalqi, bizi o'zbek kuzatuvchilarimiz shu narsaga moyil. Yo'q dedi, kimdir aytadi, Fight Baza kuchli deydi, Muradov kuchli, yo'q. Asosiysi ikkita murabbiy ham bir-biri bilan yaxshi. Asosiysi doimiy bir-biri bilan muloqotda. Men buni qachon bilganman? Bitta yaqinimiz Muradov jamoasidan Fight Baza'ga o'tmoqchi bo'lganda trenerlar o'zaro telefonlashgan ekan. Seni o'quvching menga kelyapti, nima deysan? Yo'q, men bu sportchi menga kerak desa, o'zida qoladi. U trener qabul qilmaydi. Yoki agar yo'q, men bu bilan bog'liq planlarim yo'q yoki men bilan muammosi bor, bemalol boraversin deydigan bo'lsa, unga o'tadi. Demoqchi bo'lganim, avvalo murabbiylar bir-biri bilan yaxshi nima qilaman men intrigani qo'zg'atib. Biladiganlar. Aynan qaysi sportchi? A? Aynan qaysi sportchi o'tgan? Qo'ying, temani ochmaylik. Hilolam? Sabirova? Qattan bilasiz? Men bilaman-da shunaqa. Biz bilishimiz kerak. Yo'q, Hilola bilasizmi, o'tishiga sabab, Hilolani o'tishiga sabab pankration sport turidan Hilola jahonda birinchi o'rinda turadi. Ikki karra jahon chempioni. U juda kuchli sportchi. Fight Baza esa Dmitriy Xudzikov umuman pankrationda sportchilari Fight Baza'da trenirovka qiladi. Demak, baza o'sha yerda bo'lishi kerak. Shu bilan bog'liq. Boyagi muammo bir-biri bilan telefonlashish, u boshqa sportchilar bilan, biz faqat zvezdalar bilan emas, endi hamma endi chiqib kelayotganlar bilan ham doimiy muloqotda bo'lamiz. Toshkent shahri eng asosiy zallar bo'lgandan keyin u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan bu yoqqa sportchilar o'tishi
tabii holat. Tabii hol demak. Pankrationni ham kuzatib turasizmi? Kuzatdim. Nimaga ishtirok etmadingiz turnirda? Pankrationnimi? To'g'risi men turnirda qachon bo'lishini ham, nima bo'lishini ham bilganim yo'q. Lekin keyingi pankration turnirida grappling yo'nalishida ishtirok etishni xohlardim. Birdaniga boshlanib ketdi, birdaniga bo'lib ketdi. Misol uchun men na murabbiy bo'lmasam, na qaysidir jamoani a'zosi bo'lmasam, ungacha musobaqagacha bo'lgan jarayonda dokument va yoki sanalarini bilishga imkon bo'lgani yo'q. Shuning uchun ishtirok eta olmadim, lekin ishtirok etishni xohlardim juda ham. Lekin birinchilikni Murodov jamoasi oldilar, bilasiz-a? Pankrationda. Jamoada hisobda. Oldi. So'nggi savolim. Oktagon ligada o'zbeklarimiz ko'p va yaxshi natijalarni qo'lga kiritib kelishyapti. Oktagonga chiqib jang qiladigan sportchilarni kuzatadigan bo'lsak, ular UFC'da jang qilishga ham moyilligi baland, yaxshi jang qiladi, yaxshi urushadi. Agar Qozog'iston va O'zbekiston sportchilarini solishtiradigan bo'lsak, Qozog'istondan UFC'da jang qiladiganlar soni ko'p. Nima deb o'ylaysiz, nima sababdan bizni sportchilarimiz UFC'ga qabul qilinishi qiyinlashyapti yoki umuman olganda vaqt cho'zilyapti? Barmoq bilan sanaydigan sportchilarimiz hozircha UFC'da jang qilishyapti. Birinchi o'rinda menejer kuchli. Qozoq sportchilarini menejerlari kuchli. Asosiy muammo Amerikaga chiqish uchun va uchun viza. Agar sportchilarimizda vizadan muammo bo'lmaydigan bo'lsa, Amerikaga borib UFC'nin qoshida mashg'ulot qilib yoki qaysidir bir menejer bilan, murabbiy bilan yaxshi bo'lib chiqib ketish imkoniyati juda yaxshi. Misol uchun Saidov, Qahramonov, Zarux Adashev chetda faoliyat olib borib turib UFC'ga qo'shilib ketish oson. Bizda viza birinchi o'rinda i menejerstvo. Menejer kuchli bo'ladigan bo'lsa, mana kechadan oldingi kuni ham bitta sportchi qozog'istonlik bitta sportchi underdog menejerstvani nimasi sportchisi o'tdi. Oktagon ligadan adashmasam 2 yoki 3 sportchi уже UFC'de. Endi management deb yozilgan tegida birinchi o'rinda underdog management deb. Managers kompaniya kuchli bo'lishi kerak birinchi o'rinda. Bizda UFC talabiga javob beradigan sportchilar ko'p. Endi men Oktagon ligani olib qaraydigan bo'lsak, men o'zim yaxshiroq kuzatayotgan sportchilarni aytadigan bo'lsak, bizda Anwar Abdullayev degan yigit bor. Barba umuman, Merian, bitta barbasi emasda ko'p vol qilib aytsa, shu darajada kuchli sportchi u o'tadi. Chunki chempionlik jangida 6-0 lik Royal Lelizadeni mag'lub qildi ozarbayjonlik sportchini 5 raund 25 minut bir xil tempda barba bilan sindirib tashladi. U juda kuchli sportchi. Odam emas deydi-ku, shunaqa ta'rif berib kulishdik. O'sha sportchimiz o'tsa kerak menimcha UFC'ga xudo xolasa. Omadini bersin sportchilarimizni. Eng hurmat qilgan sportchingiz. Ochiqchasiga aytishingizni iltimos qilardik. Va qaysi xislati uchun siz shu sportchimizni hurmat qilasiz? Bobur Qurbonov. Qashqadaryolik Bobur Qurbonov. Har qanday vaziyatda telefonlarga ham javob berib, to'g'ri maslahat berib, har qanday vaziyatda inson sifatida mehrimi qozongan inson Bobur Qurbonov. Bilasizmi, ijtimoiy tarmoqqa kirib kelishim ham shu inson bilan boshlangan. TikTok ijtimoiy tarmog'ida 8 mingga yaqin odami bor paytda men u insonga fanat bo'lib yozardim. Keyin u insonni profili o'sha 150 mingga yaqinlashganda men u profilda sotib olganman. Keyin biroz yurgizib, harakat qilib, ijtimoiy tarmoqda chiqishga harakat qilib, keyin birinchi shoularda u inson bilan maslahatlashganman. Ijtimoiy tarmoqqa kirib kelishim ham Bobur Qurbonov bilan boshlangan. Demoqchi bo'lganim, kibr yo'q u insonda. Haqiqiy oilam uchun, vatanim uchun deydigan patriot odam. Eng hurmat qilgan insonim Bobur Qurbonov. Endi hamma sportchilarimiz o'zbek sportchilarimizga hurmatimiz cheksiz, chunki bitta bayroq ostida jang qilamiz, musobaqalarga chiqamiz. Bu yerda bir-birimiz bilan qandaydir bir
nimadir raqobat, shunga o'xshash narsa bo'ladigan bo'lsa ham, biz chetga chiqqanda baribir O'zbekistonmiz hammamiz. Qanchalik bizni mana shu MMA sportchilarimiz orasida inoqlik bor? Nima u? Inoq, aqllik. Nima edi u? Endi gapni ochig'i bizda u narsa yo'q, to'g'ri tushunish kerak. Men kommentariyamga ham kirsam, endi ochilaman, endi bemalol gapirmasam bo'lmaydi endi. Tilim qichdi endi, qo'pol qo'yaydi. Menga negativ yozganlarni shundoq kirib qarayman, sportsmen bo'ladi-da, bir qaysidir zalda shug'ullanayotgan bola yo u bu. Men qanaqadir bir ekstremizmda yoki bir giyohvandlikda yoki boshqa narsani targ'ib qilayotganim yo'q. Men o'zimni hayotimda kim bilandir shou qilyapman, kim bilandir jang qilyapman, shou qilyapman degan narsa yo'q. Uni qilgan videosiga men javob qaytarganimni ko'rib, misol uchun negativ yozishadi boshqa 90%da shu menda birlik. Nima kerak bor? Misol uchun men shuncha narsaga erishgan bo'lsam, avvalo ota-onamning duosi, avvalo birinchi o'rinda Allohning xohishi, lekin mehnat qilib birovga griyazlik qilmaganimiz uchun. Sen griyazlik qilaveradigan bo'lsang, kirib kommentariyaga asabni buzaveradigan bo'lsang, u yuraverasan mana shunaqa qilib yo'lingda. Demoqchi bo'lganim, bir-birimizni ketimizni kovlab unaqa bo'lishi kerak emasda, tem bo'li erkak kishi, tem bo'li sportsmen odam. Shu qanaqadir inoqlik bo'lsa, agar yorvorsa bo'ladi. To'g'risida, o'sha narsa bizda yo'q, bilmayman. Boksyorlarimiz mana qarang, boksyorlarimiz yoraveradi, bu joyga chiqsa. Ну, bitta boksyorlarimizda, qolgan sport turlarida inoqlikni men bilmadim. Endi hammani nomidan gapirib yuborishni xohlamayman, lekin men ham kechadan oldin kuni kirganim yo'qda sportga. Bir 5-6 yildan beri musobaqalarga chiqaman, boshqa hamma o'zini bolasini tiqishga harakat qiladi. Hamma o'zimga bo'lsa deydi. Hamma nima deydi? Nafs yo'q, undan kuchlisi chiqsin, zo'ri chiqsin. Nursulton Ro'ziboyev akamiz o'sha pankreatit bilan bog'liq muammolarda ham fikr bildirdi, bor narsani aytdi, hamma narsani ochib tashladi to'g'risi. Siz bunga qanday qaraysiz? Shu fikrlarga. To'g'ri gapni gapirdi. To'g'ri, misol uchun men yoqlayman. Qanaqadir bir o'zini o'ylagani yo'q, ertaga o'tiradigan davrasini o'ylagani yo'q. Prav yo'lda, haq yo'ldagi o'shaning uchun shu gaplarni gapirdi deb hisoblayman. Odilxon, ertaga kelajakda o'g'il farzandli bo'lsangiz, aynan shu sport turi bilan shug'ullanishiga qanday qaraysiz? Zo'r qarayman. Bitta sirni ochaman. Hamma narsani nima deydi, chiqib ketaveryapti-da o'sha siz bergan savolingizdan. Misol uchun hurmatsizlik bo'lmasin-u, hamma qizlarimizga birinchi o'rinda hurmatdasizlar, o'zbek degan nomimiz bor. Lekin misol uchun qaysidir kelin variantini opachamlar yo boshqa ko'rsatadigan bo'lsa, bo'ybastiga qarayman birinchi o'rinda. Chunki kelajak farzandlar ham gavdali, yirik, qaddi-qomatlari ham kelishgan bo'lishi kerak. O'shaning uchun birinchi o'rinda baribir genga qaraladi deb o'ylayman. Men o'zim tushuncham. Tushunarli. Barcha savollarga ochiqlik bilan javob berganingiz uchun rahmat, Odilxon. Juda ham yaxshi suhbat bo'ldi degan umiddamiz. Muxlislaringizga ham ma'qul keladi. Muxlislar deb kuzatuvchilarimiz, do'stlarimiz, yurtdoshlarimiz deydi. Muxlislar, fan klubim deyishga hali bor. Hali bizga ancha qo'ng'i pishiq bor narsalar. Endi bu darajaga chiqaman deganda sportni ham to'xtataman deb turibsiz. Bilmadim. Xudo xolasa endi boshqa yo'ldan rizqimizni toparmiz. Nasib janglarda o'tkazib olaylik oxirgi jangni. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Taklif uchun kattakon rahmat. Hamma yurtdoshlarimiz, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar. Xohlasa 9 mart kuni ko'rishguncha.